Keltirib o'tiring uni. Айта бересіз, базушканың қолына сумка құйған ма, ей, мынау деп тұрсаң сен, ар жақта тұр. 200 000. 200 000 so'm yotib ketaveradi, ey. Mazali mazali qovunlardan yeb. Mazali mazali. Evet, bir de to'xtab, mazza mazza qovunlardan yeb ketar, ey. Adınız ne? Shopir kim? Shopir Zahid. Avtobus kimniki? Avtobus Azamat aka. Zahidga. Zahid ikisi adınız kim? Azamat. Ben og'amnikida. Faxriddin. Faxriddin ham. Oynani shunday ham воздушка, ey. Воздушка larim, shunday avtobus xizmatlari kerak bo'lsa, aynan pastdan telefon raqamlarini qoldirib ketaman. Telefon etsanglar bo'ladi ekan. Сразу nerda ko'rishishini aytadilar. Yotib ketasizlar ekan, bahosi 200 ming so'm. Ananay, kichkina bolalar bilan ham chiqsa bo'ladi. Konditsioneri bormi? Konditsioner bor, televizor, O. Elektrik. Hamma, zaryadka. Zaryadkamdikada ish qilib, hamma vajiba yotib uxlab ketadi. Yashab ketadilar, yashab. Yashab ketadilar. Yashab ketadi. Простыня подадani. Hamma hozir. Toza, ey, adorat berasizlar. Молодец. Pulimiz kisasida keladi ham. Yo'q, ey. Meni tushirib. 200 ming so'm. Siz nimadanmi? Siz nedansiz? Mangitdan. Mangitdan mazushka og'amni danidonlar bormisizlar? Bemalol ina Ekaros xizmatlari kerak bo'lsa telefon etaverasizlar. Ishi mazushka bola aydaymi shu Ekaros? Ava, ava. Siz nedansiz? Kattaqo'rg'ondan. Kattaqo'rg'ondan? Adingiz nima? Atif Zahid. Ha, qorningiz katta ekan, o'shatasiz. Qovunlar turibdi.